Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Mening ismim Izzatullo. Men milliy sertifikatdan plus daraja sohibiman. Unda shunaqa plus olganman. Xo'p, bugundan boshlab YouTube kanalimda tekin, ya'ni bepul bolalar qanday plus olish, qanday masalaga yetish kerak, plus olish uchun qanaqa shug'ullanish kerak, shular haqida, yoki masalaga yetish ularni ko'rsatib, qanday masalaga yondashish kerak, shular haqida o'rgatib boraman. Hammasi tekin, umuman bepul. Xo'p, bundan maqsad o'zi A+ olish uchun ko'p pul sarflash kerak emas. O'zi A+ savollari juda qiyin savollar emas. Shuni bildirish. Keyin masalan to'g'ri yechishni o'rgatish, ya'niki ba'zilar masalan shunday yechsa javob chiqsa bo'ldi, o'sha test kabi bo'lib qoladi. Uni yechmasa plus darajasini olish ancha osonlashadi. Keyin shunchaki bo'sh vaqtimda undan foydalanish, ya'ni odamlarga yordam berish. Xo'p, bugundan boshlab Shavkat Azimov degan aka bor, o'shaning 3 ta kitob bor, 3 ta qismga olingan, shu paytgacha tushgan testlarni yiqqan. O'sha kitobdan yechishni boshlaymiz YouTube kanalimizda. Xo'p, kuzatib boring, like bosing va kim A+ darajasi olmoqchi bo'lsa, kursni to'liq tamomlasa, men ishlagan narsani, aytgan narsani qilsa, xudo xolasa A+ bemalol oladi, chunki A+ olish unchalik qiyin narsa emas. Xo'p, birinchi bo'limimiz mexanikani kinematika bo'limidan boshlaymiz va qanday qilib masala ishlashni hammasini o'zim ko'rsatib ketaman. Xo'p, birinchi savolda aytyaptiki, savol aka birinchi kun deb yozib qo'yaman. Xo'p, bundan nima kelib chiqadi? Ya'niki necha kunda tugatsak, shu kungacha o'zi A+ daraja olsa bo'ladi degan narsa ham kelib chiqadi. Kuniga yozib ketsam, keyin yana sizlarga aytadigan narsam bor. Bu kurs noldan fizika uchun emas, ya'ni umuman bilmagan odamlar uchun emas. Bu kimlar uchun? O'qituvchilar bo'lishi mumkin, maktab darsi o'tib barchasidan chiqib qolgan o'qituvchilar yoki kurs o'tyapti, fizikaga 6 oy borganlar uchun, ya'ni hamma umumiy ma'lumotga ega fizika haqida, lekin qiyin masala yecha olmaydi. Ya'ni men v tengiz taqsim t ni bilmaydigan o'quvchi uchun emas bu kurs. Bu kurs v tengiz taqsim t biladigan o'quvchi uchun. Xo'p, birinchi masalada aytyaptiki, avtomobilning boshlang'ich tezligi 10 metr taqsim sekund, tezlanishi -2 metr taqsim sekund kvadrat deyapti. U qancha metr masofa bosib o'tishda to'xtaydi deyapti. Qancha metr masofa bosib o'tganda to'xtaydi deyapti. Xo'p, bizga demak avtomobil tezligi berilgan, v0 teng 10 metr taqsim sekund. Xo'p, A tezlanishning -2 metr taqsim sekund kvadrat. Ko'rinib turibdiki, A tezlanishimiz minus, bu degani tekis shakllanuvchi harakat qiladi. Xo'p, tekis shakllanuvchi harakatda yo'lni topish formulasi bittada yozib qo'ysa bo'ladi. S teng xo'p v0 kvadrat taqsim 2a. Xo'p, 10 kvadrati 100 bo'ladi. Xo'p, buni 2a ga ko'paytirib 2 ga bo'lsak, 25 metr kelib chiqadi. Xo'p, bu javobimiz bizda A da turibdi. Xo'p, bu tez ishlash bo'lmaydi. Bunaqa ishlasalar, sizlar ministerga tayyorlanmaysizlar. Xo'p, aytyapti. Xo'p, -2 metr taqsim sekund. Demak, tekis shakllanuvchi harakat. Xo'p, o'sha masala ishlayapti, bir yo'l tagiga yozamiz. Masala ishlab bo'ldi, javob chiqdi, A javob chiqdi, endi mas tagiga yozamiz. Xo'p, tekis shakllanuvchi harakatda yo'lni formulasi asosiysi. S teng v0 t minus A taqsim 2 t ni kvadrat. Bu t berilgandagisi. Xo'p, endi boshdan t bor, lekin A yo'q degisi. S teng v0 taqsim 2 ko'paytirilgan t. Ya'ni vaqt bor, A yo'q degisi. Shunaqa qilib ishlasalaring, ko'p formulalarni eslab yana qayta qilishlaring mumkin. Xo'p, bu yozdik, S bor ekan, v0 taqsim 2, S teng v0 taqsim 2 t. Xo'p, endi tezlanish topish formulasi, ya'ni tekis shakllanuvchi harakatda tezlanish formulasi qanaqa bo'ladi? v0 minus v oxirgisi baribir 0 bo'ladi, taqsim delta t. Ya'ni o'sha delta va taqsim delta t ni aniq topish formulasini yozyapman. Xo'p, delta t tormozlanish vaqti bo'ladi hozirgi momentda. Xo'p, A bor, S bor, T bor. Endi v0 bundan hammasidan v0 topsak bo'ladi. Teskarasiga qaytib v0 topsak bo'ladi. Xo'p, masalan shunday qilib ishlash kerak. Bitta masalan shunday qilib ishlasalaring, xo'p, sizlarda o'sish bo'ladi. Endi javobni o'zini tars urib ketish, u qachon bo'ladi? Test yechayotganda qilish kerak. Masalan uchun imtihon kirdilaring, shunaqa tars javobni urib ketish kerak, lekin bunaqa vaziyatda o'tirib ishlar hammasini esga solib, tekis shakllanuvchi harakat har bitta formula esda qanaqa topsa bo'ladi, T bor, V bor, hammasi topish kerak. Xo'p, ikkinchi masala. Xo'p, bizga grafik berilibdi. Xo'p, bunga tushgan 30 Xo'p, A 15 ga to'g'ri kelyapti. B
15 ga to'g'ri kelyapti. Hop, S kelib 20 ga to'g'ri kelyapti. Ya'ni S 20 ga to'g'ri kelyapti. Bu 15 ga, bu 25 ga. Hop, hammasini bilib oldik. Endi vaqtlar. Hop, T bu 20 ekan, bu 40, bu 55. Hop, masalan grafikda shuna berilgan. Keyin grafikda aytayapki, BS qismida jismni bosib o'tgan masofasi qanchadir? Bu grafikda. BS qismida jismni bosib o'tgan masofasi. Bu tezlikda vaqtga bog'lanish grafiki. Hop, juda oddiy. Qaranglar. BS qismida bosib o'tgan grafik. Demak, qaranglar. Qanaqa harakat qilyapti? Tekis sekinlanuvchi. Qayerdan bildim? Chunki tezlik vaqt bog'ida kamayib boryapti. Demak, bu tekis sekinlanuvchi harakat qilyapti. Tekis sekinlanuvchi harakati yo'l formulasi. S teng va 0 minus A taqsim 2 taning kvadrati. S teng va 0 taqsim 2 bu umumiy to'xtaganda. A teng va 0 minus 0 taqsim delta T. Bu tezlik formulasi. Hop, endi bizda BSdagi yo'l topib o'tgan yo'lni so'rayapti. A B'da bizda nima bor? Tezlik bor. C nuqtadagi tezlik bor. Uchalasi vaqtdan bor. Demak, S teng hop plus taqsim 2. Hop, bu formula qayerdan kelib chiqdi? Hop, boshdan olamiz. Hop, shuni o'chirib tashlaymizda boshdan kelib chiqaramiz. Hop, qaranglar. VT grafikda bosib o'tgan yo'lni topish uchun yuzani topsak bo'ldi. Bosib o'tgan yo'lni topish uchun yuzani topsak bo'ldi. Hozirgi yuzda bizda VT grafikda tagida mana shu yuzani topsang bo'ldi. Hop, endi bu qanaqa shakl bu? Trapetsiya bo'lib qoladi. Trapetsiya yuzini topish uchun bularga trapetsiya yuzini topish uchun A plus B taqsim 2 ko'paytirilgan h bo'ladi. A tepasidagi asosi, B pastdagi asosi ko'paytirilgan balandlik. Hozir ham xuddi shu formulada yozib qo'yamiz. O'shaning uchun yozdim. S teng hop, tepasidagi asosi VS bo'lib qoldi. VS balandlik tepasidagi asosi, pastdagi asosi BB hop taqsim 2 ko'paytirilgan balandligi. H hozir vaqtlar ayirmasi bo'lib qoldi. TS minus TB. Xuddi shu boya yozgan formula, faqat shuni qanday kelib chiqqan. Hop, endi VS baland VS qanchaga teng? VSimiz hozir bizda necha chiqardik? 15 ekan. Yo'q, VS 20 ga. VS 20 plus VB qanchaga teng? 25 ga. 25 ga. Bo'lingan 2 ko'paytirilgan hajmimiz qanchaga teng? Biz hozir 15 ga. Hop, 45 ko'paytirilgan 15 taqsim 2. Hop, 450 bo'ladi. 225 bo'lsa, hop 675, 675 ni yarmi 337.5. 337.5. Bu javobimiz bo'ldi. Hop, ko'p narsa bo'ldi. Hozir VT grafikda demak yozasizlar. VT grafikda yo'lni topish uchun demak u yuzaga teng bo'ladi. Demak, qanday shakl bersa, o'sha yuzani topishimiz kerak. O'sha yuzani topish formulasini o'sha qanaqa shakl bersa, uchburchak bo'lib qolsa, uchburchak yuzini topish formulasidan foydalanish, trapetsiya bo'lsa, trapetsiya, to'rtburchak bo'lsa, to'rtburchakdan foydalanib ketamiz deb pastga yozasizlar. Ya'ni xuddi shunday qilib ishlaysizlar. Hozir ikkita savol javobi bo'ldi. Masalan, hop, harakat tenglamasi x teng hop 16 minus 8 kvadrat bo'lgan jismning dastlabki sekundda degani birinchi sekundda hop ko'chishini toping degan. Demak, bizdan s ko'chishni so'rayapti. Hop, s ko'chish so'rayapti. Hop, bizga harakat tenglamasi berilgan, t vaqt berilgan, ko'chishni so'rayapti, xolos. Hop, ko'chishni formulasi s teng x2 minus x1. Ya'ni birorta jismni ko'chishini topsak, uni koordinatalar ayirmasini topib qo'ysak bo'ldi. Agar bitta o'qda bo'lsa, hop, ikkinchi o'qda bo'lsa nima qilamiz? Bu sx bo'lib qoladi, bu sy bo'ladi. Hop, y2 minus y1. Agar ikkita o'qda bo'lsa, masalan, ikkinchi o'qda y o'qda bo'lsa, ko'chishni topish uchun y'larni ayiramiz. Agar ikkita o'qda bo'lsa, jism ko'chishni topish uchun x'larni ayiramiz. Hop, agar ikkala o'qda ham bo'lsa, jism ikkala o'qda bo'lsa, bu degani, ya'ni gazdan topilgan jism ikkita o'qda harakat qiladi. Bunday ko'chishni topish uchun hop, s umumiy ko'chish topish uchun sx kvadrat minus plus bo'ladi sy ning kvadrati ildiz ostida. Obor formula qo'ysak x2 minus x1 ning kvadrati plus y2 minus y1 ning kvadrati degan formula kelib chiqadi. Bu ayirmasining kvadrati hammasi ildiz ostida. Mana. Hop, endi masalaga qaytamiz. Bizga berilgan hop, x birimiz hozir
0-sekundda bo'ladi. 16 minus 8 t kvadrat. Hop. 0-sekund qo'ysak, demak x1imiz 16 ga teng. Hop, x2imiz 1-sekund bo'ladi. 16 minus 8 t kvadrat. Hop, birda olib qo'ysak endi 8 bo'ladi. 16 dan 8 esa 8. Demak, s ko'chishimiz x2 minus x1. Hop, 16 minus 8. 8 minus 16 minus 8. Demak, ko'chishimiz 8 ga teng ekan. Bu javobimiz sirda turibdi. Hop, yana eslaydigan narsa bu yerda ketadi. Harakatga nimasi berilgan, tezlanish topish uchun bir marta hosil olamiz yoki 2 ni oldiga chiqarib, t ni oldiga sonlab qo'yamiz. Olib qo'ysak, olib qo'ysak shunda tezlanishimiz 16. Faqat qanaqa oldin nimasi bor? Minus 16 metr taqsim sekund kvadrat bo'ladi. V0imiz qayerda bo'ladi? V0 t ni oldidagi son bo'ladi. Hozir t ni oldida son yo'q, demak V0imiz 0 ga teng. Hop, x0imiz nechaga teng bo'lyapti? 16 bo'lyapti. Mana shu narsalar topib ketish, masala yechish bo'ladi. Ya'ni haqiqiy masala shunaqa bo'ladi. Hop, keyin yana xulosa chiqaramiz, qaranglar. V0 yo'q. Keyin minus tezlanishni harakat qilyapti. Bu nima degani? Bu degani u karnada boshlangan nuqtadan, ya'ni 0 nuqta bo'lsa, misol uchun mana so'kkan nuqtasi, mana 0 bor. Birinchisimiz mana 16 da turadi, mana 12-sim turdi. Hop, bu qaysi tarafga harakat qilyapti? Hozir qarang. Karnatasi borgan sari kamayyapti tezlanish bilan. Shu sababli jism orqaga harakat qildi. Shuning uchun javobimiz minusdan 8 chiqdi. Ya'ni orqaga ko'chgan, jism oldiga ko'chmagan. Oldindan harakat yo'nalishi bu tarafga bo'lib harakat qilgan. Tushunarlimi? Masala shunday bo'ladi. O'quvchilar 4-savolga keldik. 4-savolda aytayapti, pastga erkin tashlangan jism 1-sekundda, demak, eng teng 1-sekundda hop s1 teng 12,6 metr yo'l bosibdi. Hop, shu jism 2-sekundda qancha yo'l bosib o'tadi? n2 da s2 so'roq qancha bo'ladi deyapti. Oddiy, hop, n-sekundda tezlik topish uchun o'sha sekundda bosib o'tgan yo'lni undan oldingi sekundda bosib o'tgan yo'ldan ayirsak, o'sha n-sekundda bosib o'tgan yo'l kelib chiqadi. Juda oddiy. Hop, 1-sekundda bizga nima beryapti? Pastga erkin tashlangan jism deyapti. Demak, uni boshlang'ich tezlik yo'lga teng. Endi qaranglar, agar u yerda bo'lganda jism j taqsim 2 t ni kvadrati j 10 ga teng, 2 bo'lamiz 5, 5 1 kvadrat 5. Demak, jism yerda bo'lsa, har sekundda 5 metr yo'l bosadi agar erkin tashlansa. Endi bizlar nima qilyapti? 12,6 metr yo'l bosdi deyapti. Pastga erkin tashlangan jism 12,6 yo'l bosdi degandan keyin, demak, j har xil, demak, bu yerda emas, boshqa joydadir. Qayerdan bilmaymiz. Hop, formulani yozamiz. S1 teng j taqsim 2 t ni kvadrati minus bundan oldingisi 0. Sabab 1-sekundda oldin 0, 0-sekundda jism yo'l bosmaydi. Hop, 1-sekund. Endi birni qo'yib ketaman. Hozir to'g'ri keladi. Endi birni qo'yib ketsam to'g'ri keladi. Bu yerdan j ni topsam, j teng 2s1 taqsim n1 ning kvadrati 2 ko'paytirilgan 12,6 taqsim 1. Hop, 25,2 bo'ladi. 24, hop, 25,2 metr taqsim sekund kvadrat. Bu degani jism tezlanishi, erkin tush tezlanishi 25,2 metr taqsim sekund kvadrat ekan. Demak, n2 ni topishim uchun, demak, s2 ni topishim uchun 2-sekunddagidan 2-sekunddagidan, ya'ni v0 bari 0 boshqa tezlik yo'q. Hop, j taqsim 2 n2 ning kvadrati minus s1. Shunchaki s1imiz bor, shunchaki ayirib qo'yapman, xolos. Hop, j ni olib o'rniga qo'yaman. 25,2 bo'lingan 2 ko'paytirilgan n 2 kvadrat 4. Hop, minusdan s1imiz 12,6. Miyalashlaymiz. 2 qoldi. Bundan 2 chiqadi. 25,2 dan 12,6 ko'paytirilgan 4. Bundan bitta 12,6 ni ayirsak, 3 ta 12,6 qoladi. 12,6 ko'paytirilgan 3, bu degani 36,37,8 metr. Lekin javobda bu yo'q. Sabab xato savol. Yoki qayerdadir xato ketib qolishga o'zlari bilmay qolishgan. Misol uchun xuddi shuni ishlaymiz, javobda borlarni hozir chiqarib beraman. Hop, V0 da teng emas 0 qilib olamiz. V0 da teng emas 0 qilib olamiz. Lekin masala shartida erkin tashlangan deyapti. Lekin o'zlari xato ketgan. V0 dan 0 emas, teng emas 0 qilib olamiz. Olsak nima bo'ladi? Birinchi holatda S1imiz V0 t n qo'yib ketadi. N1 plus j taqsim 2 t yo'lgan kvadrati. Hop, bu yerdan j endi bor bizda 10 ga teng, yerda olamiz.
Hop, S1'imiz 12,6 keyin V0 virusdan 5. Bu yerda V0'imiz ne chiqadi? 7,6 metr taqsim sekund. Demak, buni 7,6 metr taqsim sekund ekan. Endi S2 ni topishga harakat qilamiz. S2 V0 ko'paytirilgan N2 virusdan J taqsim 2. N2 ning kvadrati minusdan S1. Hop, V0'imiz topildi. 7,6 ko'paytirilgan 2 virusdan 5 ko'paytirilgan 4 minusdan 12,6. Hop, qaranglar. 7,6 ning ikkitasi 15,2 bo'ladi. 15,2 dan 2,6 ni ayirsak 2,6 chiqadi. 5 kere 4 20. 2,6 ni qo'ysak 22,6 metr yo'qqa. Bu A deb turibdi, lekin bu xato. Nimaga xato? Masala shartida erkin tashlangan jism deyapti. Hech qachon erkin tashlangan jismda boshlansangiz bo'lmaydi. Lekin menimcha bu milliy sertifikatga tushmagan, o'zlari shunchaki tuzishga harakat qilishgan bo'lsa kerak. Milliy sertifikatda bunaqa oddiy xatolar qilishmaydi.